Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Kanalimiz mehmonlari, bizdan tomosha qilayotgan insonlar. Sizlar bilan ko'rishtirganimizda bag'oyatda xursandmiz. Bugungi ko'rsatuvimiz, bugungi endi ishlayotgan videoyimiz aslida erkaklar uchun desa ham bo'ladi, ayollar menimcha ko'rish ham shart emas bu videoni. Nimaki, mana bu mashhur Золотой олень haqida bugun gap ketadi. Xitoycha oti o'zi hamcha nima degani tarjima qilib bera olmayman, lekin uzuniga Shenrong San Shen Bao, xullas ketaveradi oti xitoycha. Bu erkaklar uchun spetsial, faqat erkaklar uchun, bir xil endi ayollar uchun ham deb nimadir kasalliklarga davo ekan deb sotyapti, lekin to'g'risini aytaman, man internetda qidirib ko'rdim, chet el boshqa saytlarida qanaqa bir foydasi bor ekan ayollarga deb, lekin umuman javobini ko'rmadim. Manaqaga ham xarakteristikasiga ham pisanasiga yozilmagan ayollarga nima kasalga davo bo'lishi rostdan erkaklar qabul qiladi. Bu nima o'zi degan savol tug'iladi. Kerak, ichini ochib ko'rsata qolay. Oldin birinchi mana bunaqa yo'l bilan ochiladi. Ko'rayotgan bo'lsanglar mana sharik. Mana shunaqa shariklar xullas. Mana ko'rishinglar mumkin. Yor sirpanchoqlik uchun ham chet og'iz ochilishi qiyin bo'lyapti mana. E'tibor berib qarasanglar, shunaqa bir g'alati ko'rinishga ega bo'lgan qora mum bilan qoplangan tabiiy mahsulot. Bu dori turiga kirmaydi. Aytib o'tish kerak, buni ham bir xil maqtab-maqtab karlab dori deb sotishadi. Bu hech qanaqa dori emas, bu pishevoy dabavka, qo'shimcha, shunchaki odam iste'mol qilishi uchun. Keyin yana aytib o'tish kerak, ko'pchilik bu dorini bizdan so'rab telefon qilishganda, ayniqsa erkaklarimiz jinsiy aloqa paytida tez bo'shashyapman, shunga bittada yordam beradimi, qancha vaqt davom etadi buni ichganimdan keyin, shunaqa shunga o'xshash savollarni ko'p berishadi. Qadrli tomoshabinlar, ko'rib turgan videomizni ko'rib turgan insonlar, shuni bilinglarki, bu oddiy qilib aytganda turg'izadigan dori emas. Endi o'zbekchasiga, ochiqchasiga aytganda do'lga egrayishi endi dori emas bu. Bu tabiiy giyohlardan tayyorlangan. Bunga ham yordam beradi. Vaqtinchalik anaqasiga o'zini vaqti kerak bo'ladi bunga ham. Reski bir xillari ximikat dorilarga o'xshab bittada ta'sir qilmaydi bu. Buni asosiy vazifasi davolash. Inson erkak kishini organizmini davolash. Tabiiy giyohlardan tayyorlangan. Jinshin, shafran, keyin kiyik bekordan bekorga Золотой олень deyilmaydi. Kiyik shoxidan, yaxshi qadimdan ham ma'lum bo'lgan ekan bu narsa, kiyik shoxi o'sha kukun sifatida kukun qilib olib ishlatilsa, ancha kasalliklarga davo bo'lar ekan, ayniqsa erkaklarga. Bu qanaqa kasalligi bor erkaklarga yaxshi. Bu o'zi profilaktika uchun любой erkak kishi ichib yursa bo'ladi, buni zarari yo'q. Tabiiy narsa, endi oshirib yuborish kerak emas, zarari yo'q ekan deb. Lekin tabiiy narsa, qanaqadir bir odamga zarar beradigan holat kuzatilmadi hali shu paytgacha. Lekin aslida kasallik to'g'risida gapiradigan bo'lsak, ereksiyani zaiflashishi bo'ladi ko'pchilik erkaklarda. Erta bo'shashish, misol uchun prostatit yallig'lanishi, jinsiy holatini rivojlanmaganligi, sperma sifatini pasayishi deylik. O'shalarda bu yaxshi foyda beradi shu kasalliklarga. Tabiiy mahsulotlardan tayyorlangani uchun ximikat umuman aralashtirilmagan. Bu yerda ham misol uchun ko'rishinglar mumkin. Ustiga silliqdi. Mana ko'rishinglar mumkin, shunaqa bir yumshoq, yumshoq bo'lsa bo'limaydi, ichi qotib qolmagan bir, qotgani bo'lsa ham zarari yo'q. Shunaqa kasalliklarga ichiladi. Man buni ichib olib sher bo'lib ketaman deb o'ylamanglar. Terminator bo'lib ketmaysizlar buni ichib olgandan keyin. Nimagaki bu tabiiy shu giyohlardan tayyorlangan, aslida erkaklarni kasalligini oldini olishga, kasalligini davolashga ishlatiladigan dori vositasi. Vaqtinchalik bir marta turg'izib qo'yib ishlatib tashlab degan narsa emas bu. Juda ham yaxshi, hozirgi kunda eng xadoviy, ochiqini aytish kerak, xadoviy ketayotgan mahsulotlardan bittasi shu hisoblanadi. Endi ko'pchilik, 80% erkaklarda shuncha sanab o'tgan kasalligimdan qaysi tasdir kuzatiladi.
ikkilanish bo'ladi yo bo'ladi. Shularda mana mashina bir oy davomida iste'mol qilinsa ancha katta foyda beradi. Ya'ni shuncha klientni rahmat aytishgan, hali hech kim jalba qilmagan bu narsani orqasidan. Shu aslida shuni aytmoqchi edim. Bu endi ko'pchilik bo'layotganda telefon qilib eski yani ozgina ko'p nimadirlar tashlab boshqa saytlarda har xil garantiya berishotdi deydi, u yo deydi, bu yo deydi, palopdan etishadi narxini. To'g'ri, biz unaqa va'da berib sotmaymiz, nimaga biz pastda bu narsani sotamiz. Bitta ikkita sotib eski yo'qolib qoladigan odamlardan emasmiz. Bular shu pastda kelib turibdi bu narsada. Bor. Shuning uchun ochiqini aytaman, bu dori turiga kirmaydi umuman, bu dori emas. Tabiiy qo'shimcha. Xo'sh. Ketish esdan chiqmasin. Buni ichish tartibi ikkinchidan nechtaligi haqida ham aytib o'tdik. 6 grammdan har bittana bu ko'rib turgan kapsulalar ichidagi mahsulot 6 grammdan 10 ta manaqa sharik bo'ladi. 10 ta sharik ichida bo'ladi. Buni butunlik ichsa ham bo'ladi. Keyin bo'lib ertalab kechqurun ichsa ham bo'ladi. O'zining farqi yo'q. To'g'rimizda farqi yo'q. Xolasiyda butun ichsa ham, yosh katta odamni butun ichvorsa ham bo'laveradi. Aslında yotishdan oldimi? Bo'lib ichsa yana ham yaxshi bo'ladi, ertalab kechqurun qilib. Keyin 3 kunda bir ichiladi bu. Har kuni ichish shart emas, zarar bo'lib qolishi mumkin. O'shani mo'jallab 3 kunda bir ichiladi. Bo'ldi, qiyin joyi yo'q, joylaqa tami patxo'ram emas, ichsa bo'ladi degan. Shuncha odam ichib yuribdi. Kim qiynalgani yo'q hali. Bo'ldi, agar boshqa yana qanaqadir savollaringiz bo'lsa, bemalol Telegram kanalimizga yozishingiz mumkin, telefon qilishingiz mumkin, bemalol so'rasangiz, qo'ldan kelgancha sizlarga yordam berib javob berishga harakat qilamiz. Eng asosiysi aldanib qolmanglar, boshqa kanallarga ishonib, Telegram kanalida kelib qoladi. Siz ketgan narxi 150 ming, 200 ming, undoqida, bundoqida, bizda original edi. Panopsmodan deb kelib qoladi. Bunaqasiga ishonmanglar, bizga telefon qilsanglar. Arzongina samgani xuddi shunaqa aytib o'tish kerak, ta qimmati yaxshi bo'ladi deb o'ylamaydi. U ham xuddi shu narsa bo'ladi, faqat endi hamma xohlagan narxini qo'yadi, bozor iqtisodiyoti nima bo'lganda ham hamma o'zining insofiga qarab narx qo'yadi. Bizga murojaat qilsanglar, mana shu qolganiga nisbatan normalroq narxda sotib olishingiz mumkin. Oldindan rahmat, sog' va salomat bo'ling.